Ishqsiz yurib toat qilur nodon zohid, betus oshdek toatingni mazosi yo'q. Oshiqman deb da'vo qilur yolg'on oshiq, valloh billoh chin oshiqni havosi yo'q. Ishq o'tida kuyib yonib toat qilg'il, oqil ersang yig'lamoqni odat qilg'il. Tunlar qotib mehnat tortib rohat ko'rgil, mehnat tortmay sanga lutfi a'losi yo'q. Xalq ichinda toat qilding barcha riyo, ayo zohid qilg'on ishing bari havo. Hech nafi yo'q ushbu toat balki riyo, mundoq ishga haqni aslo rizosi yo'q. Pinhon yurib toat qilg'il xudo bilsun, ko'z yoshingni daryo qilg'il rahmi kelsun. Andin so'ngra haq dardingga davo qilsun, ayo do'stlar ko'z yoshini riyosi yo'q. Tasbeh tahlil ushbularni havosi bor, tongla borsa 100 000 ofat balosi bor. Yoshdan bo'lak barcha ishni riyosi bor, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Banda bo'lsang haq qahridan qo'rqmasmisan, har tun sahar nadomat deb turmasmisan, dargohiga yoshing to'kib bormasmisan, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Ko'p nodonlar ko'z yoshini qadrin bilmas, haq qoshiga ko'z yoshidek tuhfa bo'lmas. Tasbeh tahlil ko'z yoshiga teng kelolmas, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Bu olamda haq Mustafo yig'lab o'tgan, yig'lamoqdan ko'zlarining nuri ketgan. Yig'lay yig'lay murodini hosil etgan, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Necha yillar yig'lab o'tdi odam ato, ondan so'ngra rahm ayladi boqib Alloh. Ko'zda yoshin quritmadi haq Mustafo, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Ko'p eranlar yig'lamoqdan topdi murod, necha osiy duosidan topdi najot. Yaxshi bilsang ko'z yoshidir obi hayot, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. 7000 yil ul Azozil toat qildi, mag'rur bo'lib toatiga havo qildi, riyo qilib dargohidan mardud bo'ldi, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. G'arib Mansur bir tun sahar ko'p yig'ladi, holin ko'rib eranlar rahm ayladi. Andin so'ngra chiltan boqib sharob berdi, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Tangla bo'lsa qiyomat kun ayo do'stlar, paydo bo'lg'oy turluk alomatlar, 100 000 qayg'u dog'u hasrat nadomatlar, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. O'shal vaqtda maloikka farmon bo'lg'oy, avval oxir barcha xalqni hozir qilg'oy, bir-birini yaxshi yomon holin so'rg'oy, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Avval boshlab xos qullardan ulamoni olib kelgay dargohiga ushbularni, Tangrim degay olib kelgan tuhfang qani, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Tinmay yurib olimlardan ilm o'rgandik, har na bilgan ilmimizga amal qildik, yo Qodiro ulug' zoting anglab bildik, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Alloh aydi bandam buni yolg'on ayding, qachon meni rizom uchun ilm o'rganding, yotsang tursang hozir erdim har ish qilding, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Aytib erding ilm o'rganib ulug' bo'lsam, xalq ichinda oncha izzat hurmat ko'rsam, dunyo yig'ib yesam ichsam o'ynab kulsam, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Andin so'ngra shahidlarni olib kelgay, dargohiga barchalari boqib turgay, olib kelgan tuhfang bo'lsa keltur degay, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Din tolashib kofir birlan urush qildik, ba'zilarini o'ltiribon g'oziy bo'ldik, ba'zilarin iymon islom yo'lg'a soldik, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Oxir qo'ymay kofir oldi jonimizni, boshni kesib yerga to'kdi qonimizni, sarf ayladik ham yo'lingda molimizni, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Ayo bandam bu so'zlarni bari yolg'on, ko'ngil sirrin mendin tutib bo'lmas pinhon, zohir botin har ishingdir menga isyon, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Hollaringni, bandalarim, xo'p bilurman, qayda bo'lsang saning bilan hozirdurman. Dilingdagi neku badni men bilurman, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Aytur erding kofir bilan urush qilsam, urush qilib g'oziy bo'lib boshin olsam, ulug'larni in'omini to'la olsam, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Ondin so'ngra olib kelg'oy zohidlarni, Tangrim degay, olib kelgon tuhfang qani? Izzat hurmat bilan tutdim man sizlarni, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Zohid aytur, rizong uchun toat qildik, tong otguncha namoz o'qib qiyom turdik, kecha namoz kunduzlari soim bo'ldik, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Qachon toat qilding meni rizom uchun, xalq ichinda izzat hurmat ko'rmoq uchun, xalqni yo'ldan urib molin olmoq uchun, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Ondin so'ngra g'aniylarni olib kelgay, dunyo molin oncha sanga berdim degay, menga qani olib kelgan tuhfang degay, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. G'aniy aytur, rizong uchun xayr qildik, taom berib yaxshilardan duo oldik, faqir miskin yetimlarni holin so'rdik, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Alloh aytur, ori qilding xayru saxo, xalq ichida qilding hamma barcha riyo, riyo ishni valloh qabul qilmam aslo, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Eshitib o'qib olim pandin olmadinglar, pinhon yurib xayru ehson qilmadinglar, dunyoda hech rizolig'im topmadinglar, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Ondin so'ngra kelgoyda hamma devonalar, haq ishqida jonu tandin begonalar, diydor izlab har tarafga jo'yonalar, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Oshiqlarni dargohiga olib borg'ay, bari haqdin qo'rqib yana yig'lab turgay, uyg'on izim tuhfang bo'lsa keltur degay, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Oshiq aytur, tuhfamiz yo'q g'ayr az gunoh, qilg'onimiz doim erur jurmi xato, lutfing bilan af etmasang holim taboh, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Barchalari yig'lab aytur, sen bilursan izzing ulug' har na qilsang, sen erursan lutf aylasang, yo'lsizlarga yo'l berursan, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Qay kun bizga ishqing tushdi oshiq qilding, fahmu xirat aqlimizni tugal olding, kayfiyatni jomin berib behush qilding, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Alloh aytur, oshiqlarim rost aytursiz, mendan qo'rqib bag'ringizni qon qilibsiz, hasrat qilib ko'zlaringdan yosh to'kibsiz, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Ko'z yoshidan menga yaxshi tuhfa bo'lmas, mundan yaxshi dargohimga hadya bo'lmas, farishtalar toatlari teng kelolmas, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Ko'z yoshini shisha uzra quyib olg'ay, maloiklar g'assol bo'lib ana yo'g'ay, Haq taolo amri bilan ani yo'g'ay, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Ko'rdingizmi maloiklar bandam degay, bu oshiqdur men ma'shuqman biling degay, xurlar qarshi chiqib anga salom qilg'ay, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. To'ydingmi deb oshiqlarga nido kelgay, kimni ko'rsang shafoatni sen qil degay, gohi behisht gohi arshga uchib qo'ng'ay, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Xuru jannat xudoyiga arz aylag'ay, ushbu aziz kimdur bayon qilg'il degay, bir soatki bizga mehmon bo'lsin degay, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Nido kelgay ilohimdin do'stim dedi, nido kelgay ilohimdin do'stim dedi, bag'ri kuyib yoshin to'kib ko'p yig'ladi, xorlik zo'rlik mashaqqatni rohat bildi, yig'lab yurgil, ko'z yoshini riyosi yo'q. Ondin so'ngra buroq xulla keturgoylar, boshiga toj xulla buroq mindirgoylar. Taxti behisht uzrasiga ko'ndirg'oylar, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Banda bo'lsang ishqqa qadam qo'ymasmusan, ishqdan ulug' toat yo'qdir ko'rmasmusan, hasrat qilib bag'ring ezib yurmasmusan, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q. Qul Xoja Ahmad ishq dardidan aydi muni, necha ulug' kitoblardan oldi buni, hasrat qilib yig'lar erdi tuni kuni, yig'lab yurgil ko'z yoshini riyosi yo'q.